Assalomu alaykum. Chayon burjudigilarni tarot bashoratini davom ettiramiz. Chayon burjudigilarga aprel oyi qanaqa energiyada bo'ladi ko'ramiz. Fasllar kartasidan aprel oyi bahor fasli sizlarga qanaqa yangiliklar bilan kelmoqda. Albatta zamonaviy taromizdan bilamiz. Hamma chayon burjudigilarga va hamma burj sohiblariga omadlar tilaymiz. Shaxsiy hayot bo'yicha aqlimizdagilar uchun bilamiz. Eshiklar kartasidan albatta. Eshiklar kartasidan. İşimiz uchun. Hop. Nimalardan ogohlantiradi? Nimalardan ogohlantirmoqchi? Va albatta oxirida karta maslahatini bilamiz. Chayon burjudigilar sizlarga omad tilaymiz. Energiyasini bilamiz. Judayam zo'r. Sizni hayotingizga judayam ko'p informatsiya kelishi mumkin. Yangiliklar kelishi mumkin aprel oyida. Judayam aql bilan ish yuritadigan inson bo'lasiz. Judayam sizga ko'p o'ylovlar tushishi mumkin. Keyin judayam ko'p sirlar ochilishi mumkin. Ko'p yangiliklar o'zingiz umuman hayotingizga tasavvur qilmagan darajada yangiliklarni bilasiz. Kim kimni aldagan, kim kimga xiyonat qilgan, kim kimdan foydalangan va shunga o'xshash informatsiyalarni, yangiliklarni bilishingiz mumkin. Aprel oyidan. Demak, siz umuman ahamiyati yo'q, hayotingizga umuman ahamiyati yo'q narsalar ham siz uchun yangilik bo'lib kelishi mumkin. Fasllar kartasidan. Fasllar kartasidan shuni aytmoqchimanki, kayfiyatingizni ko'proq ko'tarishga harakat qiling. Keyin iloji boricha ekonom qilishga, pullaringizni tejashga, vaqtingizni unumli foydalanishga harakat qiling. Va men shuni ko'ramanki, bu sizda resurs, pul yo'qligidan yoki ishlaringiz qanaqadir ozgina tashvishlarda, muammolarda turganingizdan sizda atrofdagilaringizga nisbatan kayfiyatingiz yo'qligini bildirib qo'yishingiz mumkin. Lekin siz muammolaringizga, tashvishlaringizga ko'p ham e'tiborli bo'lmang. Chunki sizda xarakterda o'zgarishlar bo'lishi mumkinligini ko'rsatadi. Xarakteringiz, siz kunduzi boshqacha, kechqurun boshqacha o'zingizni his qilishingiz mumkin. Eshiklar kartasidan bilamiz. Chayon burjudigilarni. Sizga kimdir judayam nohaqlik qilishi mumkin. Ayniqsa bu shaxsiy hayotingizga ehtiyot bo'ling. Chayon burjudigilar aprel oyiga sizga kimdir xiyonat qilishi mumkin. Eng yaqin do'stingiz sizga nima deydi? Sotqinlik qilishi mumkin, predatelstvo va sotqinlik qilishi mumkin. Sizga ko'rolmaslik qilishi mumkin, pand berishi mumkin. Ehtiyot bo'ling. Judayam ehtiyot, o'zingizni shaxsiy hayotingizni, chegaralaringizni asrang-da.
shaxsiy hayotingizga, o'zingiz ishlaringizga, tashqi tarafdagi odamlarda suqilmasligiga, aralashmasligiga qo'yib bering demoqchiman. Zamonaviy taromizda qaramiz. Qarang. Bu yerda ham sizda ko'proq haqiqatlar. Qarang, va men shu narsani his qildim. Shu narsani aytmoqchimanki, sizni aprel oyida kim siz uchun haqiqiy do'st, sizga kim rostdan ham yaxshiligi bor, как до и после degan narsa bor-ku. Oldin va keyin holatlarga bo'linib qoladi. Kim haqiqiy do'st, kim haqiqiy sizga yordam beradigan inson, o't bilasiz. Keyin rostdan ham sizni hayotingizga haqiqiy do'stlaringiz kelishi mumkin. Atrofingizdagilar sizni yoningizda sizni sinovlaringizdan o'tishi mumkin. Shunaqa gap bo'ldi. Shaxsiy hayot bilamiz, shaxsiy hayot. Bu yana shu, men qarang. Bu yerda ham shayton kartasi, bu yerda ham shayton kartasi. Va shuni aytmoqchimanki, shaxsiy hayotingizda juda ham ko'p orzularga berilishingiz mumkin. Umuman sizni potensialingizga, sizni urovingizga to'g'ri kelmaydigan insonlarni o'zingizga teng qilishingiz mumkin. Va shuni aytmoqchimanki, aqlingizdagi inson ham sizga mos insonmi? Sizni statusingizga to'g'ri keladigan insonmi, yo'qmi? Shu narsani ham e'tiborli bo'lishga harakat qiling. Balki siz, misol qilib aytmoqchimanki, siz balki davlat ishida ishlaysiz, deylik, siz o'qituvchisiz. Aqlingizdagi inson o'sha ko'cha bezorisi bo'lishi mumkin. Umuman sizga to'g'ri kelmasligi. Mana shunaqa shaxsiy hayotingizda shunaqa insonlardan ehtiyot bo'lishga harakat qiling. Yoki bo'lmasa, aqlingizdagi inson umuman unga to'g'ri kelmaydigan postupkalarni qilishi mumkin sizga nisbatan. Umuman o'zini statusiga, o'ziga to'g'ri kelmaydigan qiliqlarni qilishi mumkin sizga nisbatan. Sodda qilib tushuntiray dedim. Agar nimanidir noto'g'ri gapirgan bo'lsam, uzr. Ish bo'yicha sizda bilmadim. Sizga shunaqa ko'rsatyaptiki, ish bo'yicha siz yonmaysiz-da. Bu ishga xohish bo'lmaydi, ishingizga harakat bo'lmaydi. Nima deydi? Zo'r ishlashingizga, yaxshi natijalar olishingizga ilhomingiz bo'lmaydi, shijoat bo'lmaydi sizda. Maslahatim, bilasizmi? Biz xohlasak ham, xohlamasak ham yaxshi yashashimiz uchun, sog'lom bo'lishimiz uchun, yaxshi ko'rinishimiz uchun bizga pul resursi kerak. Pul resursi esa faqat bizning mehnatimiz, harakatimiz orqali keladi. Biz harakat qilmasak, chiroyli yashamaymiz. Shu uchun biz xohlaymizmi, yo'qmi, har kungi rejalarimizni, har kungi bizni maqsadlarimizni bajarishimiz shart. Sizda esa bu maqsadlarni, bu rejalarni bajarish xohishi bo'lmaydi. O'zingizni harakat qiling. Yaxshi pul topishga, shijoatli bo'lishga. Xo'p, nimalardan ogohlantiradi? Sizni doim kimdir kayfiyatingizni buzishga harakat qiladi. E'tiborsiz bo'ling. Umuman shunaqa negativniy odamlarga e'tiborsiz bo'ling, uzoqda bo'ling.
zo'r maslahat keldi. Nimalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Negativniy umuman shunaqa kisli odamlar bo'ladi-yu. Bir yuzini qarasangiz, umuman energiyasi yo'q. Negativniy odamlar bo'ladi-yu, sodda qilib aytganda, shunaqa odamlardan ehtiyot bo'ling. Va karta maslahatim. Judayam emotsional holatda bo'lasiz. Lekin men sizga aytmoqchimanki, Chayon burchidagilar har bir hayotingizda har bir lahzasini go'zal tasavvur qiling. Hayotingizni chiroyli tasavvur qiling. Iloji boricha oldingizga yaxshi maqsadlar qo'ying va yaxshilikka intiling. Juda bilasizmi, emotsional holatda bo'lib, siz xafa bo'lib qolishingiz mumkin. Xafa bo'lib, shunaqa negativniy nastroylarda bo'lib yurishingiz mumkin. Sizga maslahatim, hamma narsada, yomonlikda ham, yomon negativniy odamlarda ham yaxshilikni ko'ra biling. Chayon burchidagilar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi burchlar albatta qolib ketmaydi. Bugunda qo'yib beraman. Ishlayapman. Omad sizlarga.